assalomu alaykum qadrli obunachilar bugungi si dasturlashtili darsimizda sizlar bilan if ya'ni shart operatori va unga qo'shimcha ravishda taqqoslash operatori va mantiqiy operatorlar bilan birgalikda tanishib chiqamiz if bizda agar vazifasi bajaradi els aks holda Else if aks holda agar ko'rib turganimizda shart operatoriga if else va if else kiradi va vazifalari bilan hozir dars davomida tanishamiz va endios taqqoslash operatori biza matematikada bilganimizdek katta kichkina katta yoki teng kichkina yoki teng bu taqqoslash operatoriga kiradi taqqoslash operatori shart operatori ya'ni if iflosa ko'makchi hisoblanadi va yana mantiqiy operatorlarga ikkita ampersant va degan vazifani bajaradi ikkita to'g'ri chiziq yoki va ikkita barobar teng degan vazifani bajaradi va bitta tizuq belgisi bitta barobar teng emas teng emas degan vazifani bajaradi uni hozir sizlar bilan praktikada ko'ramiz bizada ikkita o'zgarish uchilamiz x teng beshga bimiz teng oltiga endi shart beramiz unga if ya'ni agar qous ochamiz va ichiga shart yozamiz x katta bo'lsa bdan skop ochamiz va printer beramiz foiz z k beramiz katta bo'lsa, qoysak tushunarliroq bo'ladi endi beramiz asiv ya'ni aks holda agar x kichkina bo'lsa b dan Słyszę, że printf printf osd slash n b eng oxirida else ishlatiladi else har doim ikkita amal ya'ni if else bajarilmaganda ls ishlatiladi elsga shart ke berish kerak emas prosta ochamiz skoбка ochamiz va print berib qo'ysak bo'ldi ya'ni teng berib qo'yamiz hozir birgalikda javob ko'ramiz ko'rib turganimizdek olti katta ya'ni b kelinglar endi shuni sal boshqacharoq qilamizda qiymatni foydalanuvchidan qabul qilamiz ya'ni ekrandan uning uchun bizaga scanf degan kod yordam beradi scanf qilamiz o ochamiz foizd ya'ni son qabul qilib olish foizd vergu qiymatni qayega berishimiz adresni beramiz ampersand x Gergül, Ampirsan, B. Bana yani bizden mi böyle? Sorry, toktiydi. Mesela 10 ve 5 şey verdim. Kurturgenimizde kodlası 10. Kurturgenimizde if yolu cüdem 10 son. Bana hızlı yendi. Ve yok ki. Ten emasından faydalanıp kuramadım. Kurslama. Şimdi yani bir dozgar bir şey gerek böyle. D. Faizci. Ergül D. Ve X kodda bölse D'den Ve B kodda bölse D'den Flarımızda Yeni bir т.е. if x качкене d v v качкене d is d get d

son so'rayapti masalan 10, 5, 7. enter eng kattasi 10. biz hozir ishladi hammasini teng beramiz 10, 10. 10. teng bizda nima bo'lyapti if faqat true bo'lganda ishlaydi ya'ni x m b dan hama d dan katta bo'lsa ya'ni true bo'ladi va x ishlaydi ifs if false bo'lganda else true bo'ladi ikkalasi ham false bo'lsa else true bo'ladi ikkita vazifa bajarilmaganda o'zidan o'zi uzad, teng bo'ladi ko'rib turganingizdek juda ham oson E'tiboringiz uchun rahmat bugungi darsimiz tugadi